Hı. Assalomu alaykum hammaga. Mana men Jamshid akamga kelib mana 36 kun bo'ldi. Lechini olyapman. Mani kasallarim juda ham ko'p edi. Kasallarim xilma-xil. Grijam bor. Yazva bor. Ожирение печени. O't tomishi yaxshi emas. Glazные болезни. Plus kasalim juda ham buket. Mana kelib qatnayapman. Juda ham nima desam ekan, kolosalniy o'zgarishlar olyapman. Birinchi kelganimda nina tiqqanlarida qonlarim qop-qora bo'lib chiqardi. Hozir ancha suyuq bo'lib, svetli bo'lib chiqyapti. Mana grijalarim umuman bezovta qilayotgani yo'q. Oshqozonlarim ham, o'tlarim ham yaxshi ishlayapti, shukr. Endi hozir biz nimaga mana ko'zimga ko'proq davoni ko'zimga beryapti. Hozir endi ko'zim ham xiralanishi yaxshi. O'sha dalniga 1,5 taqardim, hozir 0,5 taqib yuribman. Ancha o'zgarishlar bor. Hammaga maslahat beraman. Kelinglar, davolaninglar. Ham Jamshid akani nima manualniy terapiyasi ham bor. Juda ham yaxshi, men oluvdim, o'zim hayratdaman. Mana shu grijalarni ushlab turgan joylari ancha qo'yib, ancha emas, umuman qo'yib desam ham bo'ladi. Endi biz hozir manualniy terapiyani o'tyapmiz. Keyin zuli terapiyam bor. Nimam bor? Hijama terapiyam ham bor. Xudo xolasa inshaalloh ishonaman. Hammasi yaxshi. Hozir уже rezultatni bir haftada sezganman. Endi 35 kunda men intervyu beryapman lekin. Juda ham yaxshi rezultat. Hammaga maslahat beraman. Kelinglar, davolaninglar. Savob uchun hammaga aytyapman. Shunda so'ylab 1-2 marta ochkisiz ham keldingiz, mashina haydab. Ha, zarurim. Esdan chiqib. Ha, esdan chiqib ketib, zarurim o'zim mashina haydab keldim. Ochki uyda qolib ketganda keldim. Bezovta bo'lmadingiz. Bezovta bo'lmadim. Baribir o'zimda psixologik strah bo'ldi, lekin keldim. Kela oldim, Xudoga shukr. 1 soat yo'lda, 1 soat obratni 2 soat yo'lda yura oldim. Oldin o'sha ochki bilan ham kechki payt yurmaslikka harakat qilardingiz, chunki o'sha ochkida ham bezovta bo'lardi. Ochkida bezovta bo'lardim. Yorug'qa, nima edi, qorong'iga men bezovta bo'lardi ko'zim. Lekin hozir bemalol nima kerakli paytgina taqishim mumkin, taqmayapman desam ham bo'ladi. 0,5 da bemalol yuribman. 0,5 ham men hozir страховка uchun taqyapman-da, asli. Alloh mehribon zot, shifoyi komil bersin, sog'ayib keting.